Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shoh. Bugungi videomiz sotiladigan 4 ta sigirimiz bor. Mana qamalla shved deganlar bitta malla shvetimiz. Ola paroda sigir, har xil sigirlarimiz bor. Ularning ahnovosini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga yakshanba, sanamiz 29-yanvar 2023-yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Quvani sentrida. Uza yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomlarni oxirida ozakatib o'tiladi. Manaqa bolalar zo'ridan deganlar, chiroqliq shved 20 kunlik bo'lgan, mana shu bolasi chiroqliq odam ekan. Ana o'zidan boshladik. Mollarni ma'lumotlarini aniq qilib so'rab o'tiladi. Sog'ob ko'rsatib beramiz. Ozgina ozgina sog'ob ko'rsatib beramiz. Manaqa malla shved deganlar, Qirg'izistondan kelgan, anaqa pechatlar bilan turibdi. Malla shvedlarimiz. Ana o'zidan boshladik. Mana birinchi bo'lib shu bolasi chiroqliq odam boshladik. Mesni qora sigirlardan bolasini chiroqlab berib, lekin bolasi 20 kunlik deyildiz. 20 kunlik. Bolasi 20 kunlik bola chiroqlog odam deganlarga shvedlardan. Qoraymaydi bu, menimcha mana shu qoladi. Shved, bu oyoq qo'li uzun odam ekan. Shvedga qo'lgan ekan qatti. Bu nechinchi bolasi? Ikkinchisi aka. Yuragichi? 6 kun. Dadilar ekan, dadilar ekan bolasi. Bolasi dadilar ekan. Inasi emas, bolasi tortib ketyapti to'g'risi katta odam. Bolasi dadiladan deganlarga, bolasi dadiladan 6 kura yondi bolasi, ikkinchi bolasi. Sutuchi buni. Sutaka 8 ta sog'ayap. Bor. 8 ta beryapti, ha? Ha, 2 ta 8 ta sog'ayap. Bolasi lekin zo'r ekan jonivor, yaxshi katta bo'lyapti ekan. 8 litr sut, ikkinchi bolasi. Yebichi sog'lomligidan oldim yo'q. Ham yo'q joyda. Yebichi sog'lomligi joyda. Bu ishi 1.5 atrofi chiqadigan sigirlardan. Tutaklari oqidan qora. Yana dumi yerga tegib turadigan sigirlardan. Mollayib yo'q, hamma yo'q joyda. Qop-qorasidan. Maza qiladi oyog'idan. Xolasa xursand bo'ladi. Xolasi ham dadil bo'lib ketyapti. Uni ham arzon qilib aytavering, kelishtirib pul. Puliga aka 12 million kami. Kam bor-a? 12 million kami bor. Ha? Sut yog'i zo'r ekan. 8 litrdan katta chinni qaymoq. Bir chin qaymoq bor-a, katta chin. Yog'ini mashinadan ko'rishib olaversin. Mana haqiqatda bolasi dadil. Lekin katta hali nima desa ular uzunligi ham ancha uzun. Qanaqa deb yaxshigina novosga bo'lgan ekan. Shvedda ham zo'r yig'ilgan shekilli jonavar. Tinig'ida. Undan 2 million so'm vodiy bo'ylab dastavkasi ham bor. Dastavkasi bor. Lekin uzoqlarga kelishiladi. Uzoqlarga ham sharoit bor. Kelishilgan holda. Jup olishsa O'zbekiston bo'ylab qilib beraman. Qilib beriladi. Juplab, ikkita olsalaring O'zbekiston bo'ylab, donaga vodiy bo'ylab. Aloqa aytib qo'yasizlar. Ozgina ozgina savob beramiz. Yuvoshligini, chiqishini ko'rib beramiz. Lekin molni yurishtirishda, ko'rinishida nuqson yo'q. Chiroqli mol ekan. Bolasi ayniqsa zo'r ekan. Mana endi navbat mana malla shvetimizga. Malla shvet Qirg'izistondan kelgan, bu? Ha, Qirg'izistondan kelgan. Pechatlarini ko'rib turib aytyapmiz mana. Bu yonda bo'ladi, nechinchi bolasi? 3-chisi aka. Bolasi 3-chi, kurak, xonajin ekan bolasi. Bolasi xonajin. Bolasi xonajin, 3-chi bolasi. Qo'shilgan, o'ziniki emas. O'ziniki emas. O'ziniki emas. 3-chi bolasi nima? Yonda bolasi, 3-chi bolasi, bolasi xonajin, kurakchi buni. Kuragi aka 8 ta katta. Katta bosmagan. Kuragi 8 kura, lekin bo'yi baland, shu 1.30 dan oshiq o'xshayapti taxminan endi to'g'risi. Orqa karupkalar joyida. Nechta litr sut beryapti bu? 8 ta beryapti. Beryapti? 8. Ular ham yuribdi. Emizoradi ham uni? Emizoradi. Buni emizoradi. Bolasini to'g'risi haligi bolasini ajratdingmi deganlarga eng zo'r varianti sizlar uchun mana va nima desa bo'ladi. Bolani aytib sotyapti, sotib qo'shilgan varianti, lekin tepmaydi. Tepmaydi. Bolasi lekin qorayib qop qorayib ketadi, o'xshab ko'rinyapti ko'zimga. Yebichi sog'lomligi molda ayb yo'q-a? Hamma yo'q joyda. Uni ham pulini arzon qilib ayting. Bu aka 12 ming. Kam bor, yana bola? Kami bor, jup olgan. Jup olgan. Olamiz desa enasini o'zi 10 million. Enasini o'zi 10 million. Bolasi ham ajratilar ekan, sizlar ishda. Endi bu o'ziniki emas, xohlaganlarga enasini o'zini olaman deganlarga o'sha sharoit ham bor. Stakan ham ko'rib turibsizlar, shved, malla shvedga qiziqqanlarga. Xohlasanglar ena bola, xohlasanglar alohida. Sotilaveradi, 7, 8 litr sog'layapti deydilar. Yelini ko'rib turibsizlar, uzun uzun. Yebich salomligi hamma yo'q joyida deydi, bo'yi balandidan, suvi kattasidan deganlarga. Bolasi ham kichkina molni bolasi emas, bolasi ham. Yo'q, yo'q, katta emas, katta edi. Katta edi. Mana. To'rovdan ham vozillab chiqadi aka. Bo'ldi, ketadi. Ozgina savob berdik, mana ko'rib turibsizlar, yuvoshligi yuvosh. Yebich muhimi salomligi joyida, yuvoshligi ham joyida. Telefon qilaverasizlar, lekin puli ham unaki deydimi? Unaki million. Vodiy bo'ylab dastavkasi ham bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi. Bor. Lekin mana bolasini ushmaydi, tepmaydi aka, o'zini bolasidan yaxshi qaraydi. Aha. Bu hali qo'shilib, anaqa o'yin, hali
Kim qanaqa tushunsa tushunaversin, to'g'ri. Yo'q, qo'shilganlar u naqasi yo'q, yomon emas, nima yoki bu molu. Molga misolcha yaxshilik qilib, bo'zacha qo'shib qo'yilibdi. Maza qilib yemib yubdi bo'zacha. Telefon qilasizlar, kelishiladi. Ya'ni kamiga olasizlar, alohida ham sotilaveradi. Buni yuvoshligini ko'rib qo'ydik, endi buni ichkariga kirib ko'ramiz. Keyingilar, lekin faqat yozing-yozing hisob beradi. Bularni yuvoshligini ko'rdik. Chiqishi muhimmi, yuvoshligi yuvosh ekan, telefon qilaverasizlar. Yaxshi mol ekan lekin. Ana shu mol bolasi shved bo'lsa, u ham kuchli ekan. 2-3 sigirimizni keldik, navbat Olaparoda deganlarga Olaparodadan. Bolasi xunajin ekan. Bolasi xunajin. Necha kunlik bo'ldi bolasi? 4-5 kun bo'ldi. Yaqin tug'ilganda. Bolasi mana 4-5 kunlar tug'ildi. Bolasi xunajin. Chiroyligidan, endi bola Olaparodalardan. Yuzishni yaxshilab ko'ryapsiz. Nechinchi bolasi bu? 3-chisi aka. Yurak 8-ta buniki. Ha, bosmagan. Bosmagan. Yuragi katta-katta. 8 yurak. 3-chi bolasi suti ko'p shekli bo'lgan, o'rda. Etib olish haqiqatda kuchligidan. Suti qancha beryapti? 10tadan ko'p aka. Beryapti? Ha. 10 litrdan oshiq suti bor. 3-chi bolasi asos ochilgan paytda to'g'risi dem bo'lib Olaparodalar suti ko'p beradi. Yeb ichsa salomligi molda ayb yo'q, ha? Hamma yo'q joyda. Yurtishini ko'rdik, yurtishida ayb yo'q, to'shlari chiqib turgan. Parodasi yaxshi moldan, e'tiborchi ham kuchli ekan. Yelinlarini yaqinda ko'rsatib qo'ysak, yelinlari mana oqidan. Tusagida ozgina qorasi bor ekan, xolos. 10 litrdan oshiq suti bor. Buni ham arzon qilib aytaveran, kelishtirib. Bu 13 million. 13 million so'm ekan buni. Kelishtirib beringlar yana. Telefon qilaverasizlar, kelishiladi. Asos yo'q, shakar buni hali 15-16 deysiz kerak. Kerak yo'q. Ama haqiqatda 100 ming qolsa, aka toma-toma ko'l olur. Aha, to'g'ri. Tez-tez aylantirganmiz. Klient ham ko'payadi, u tomoni ham zo'r, to'g'risi. To'g'risi mana ulgurib qoldilar, menimcha pullar yaxshi aytilyapti shekilli, sezayotganlar bo'lyapti shekilli. Yelindagi o'tkazlar kattasidan. Sog'a beramiz ozgina-ozgina bularni. Ko'p, 10 litrdan ko'p deyildi. Ustini olib borib olib, misol, chan akan, ko'p akan deysh o'zlaridan. Aka, sutsa tepsa, kasal bo'lsa qaytib olamiz. Aha, sut ko'p lekin. Sut ko'p. Telefon qilaverasizlar, hozirgi kundagi sog'layapti degan sutlar aytilyapti. 10tadan ko'p beryapti, biz 10taga beraveramiz. Beraveramiz. Telefon qilaverasizlar, kelishlar, lekin e'tiborchi zo'r. To'g'risi bunga parvarish qilib. Parvarish qilishlar shart emas, siz shunday bersizlaring, berganlaringizni qaytarib chiqaveradigan. Bunaqasida e'tibor ekan. Yoshi ham shunaqa lekin. Telefon qilaverasizlar, yaxshilab ko'rsatib qo'ysam, keyin sog'olishini ko'rsatamiz, lekin sutga deganlarga yaxshi variantlardan. E'tiborchi zo'r. Bo'yi ham shu baland, yaxshi. Suvaylar oqalarini ko'rsalaring, karobkalar joyida ekan. Beldor sigir. Bo'yining ichki sut beradiganligi bilan tutib janavar. Kelishiladi. Mana endi oxirgi sigirimiz, endi yoshidan, endi zo'ridan deganlarga o'zi. Oxiridagisini ko'rsatyapti. Bolasi ham o'zi eng kuchligi shu ekan. Bola Tursun, haqiqiy Tursun. Tursun. Lak bosib qo'yildi mashinaga, mana o'rnatildi. Tursun bo'lib ketdi. Necha kunlik bo'ldi bu? Bir oylik bo'lgani yo'q. 25 kun atrofida bo'ldi. Lekin bola zo'r. To'g'risi o'zi birinchi bolasi bu? Birinchi bolasi. Ko'rinishdan shu birinchi bolasi o'xshayapti. Janavar yoshidan deganlar, yoshidan i bolasi zo'ridan. Bolasini ko'rib tursizlar, shu bir oylik bo'lmagan-u, lekin kuchli, yaxshi katta bo'lyapti keyin. Suti ham qo'yib bo'lsa kerak janavar. Suti qo'yib, ha? Kuragi bormi? Kuragi bor. Ikkita? Ikki kurak. Ikki kuragi. Kuragi ikki kurak, yonida bolasini o'g'osali, bolasini ishqovarlar hozirgi kunda janavar, menman dedim bolasi desiz. Rasa ishqovarlariga to'g'risi bolasi zo'ridan haqiqatda. Bolasi Simba, Simbacha. Haqiqiy polvon. Yebich salomligi molda ayb yo'q, ha? Ena bolani. Agar sutsa tepsa, kasal bo'lsa biziki. Oma nima 3 kun, 4 kun bo'ldi, qo'yib qo'ydik. Qo'yilgan. Rasa kelib qoldi, novosga olib borib qo'yib keldim o'zim. Qo'yilgan varianti. Agarda qochib qolgan bo'lsa, xohlasa issiqda qo'yildi deyapti meni. Yaxshi variant. Hali ovora bo'lib yurmaysizlar. Hisoblaverasiz 3 kunlikda hisoblab turish shu kundan 3 kun 4 kunlikda hisoblaysiz. Tashlab beraman. Tashlab beraverasiz sumkasini. Bu necha litr sog'layapti? Aka, buni ham shu bolasiga sut bermasangiz 10ta sog'averadi. Beriladi. Agar bittasini yemizib 3tasini sog'sangiz 8taga javob. Beriladi. Bittasini bolasiga qo'yib bersalaring, to'g'risi 8 litr sog'layapti. Kelinlarni ko'rib turasiz, chiroyligidan tomirlarigacha ko'rinyapti u. Chiroyli yelin ekan lekin. Ham yosh, ham zo'r, bola bo'yi ham shu 1.25 dan oshiq, 1.30 chiqib qolishi ham mumkin. 1.30 yaqin bo'lishi ham shu atrofda. Yurtishini ko'rib tursizlar, yurtishida ko'rinishda ayb yo'q. Ko'chatidan deganlarga bolasi ham zo'ridan ekan. Oling bo'lmasa bor, kelik, to'g'ri, aka. Pulini aytmadiga?
Pulun hiç pul indi, pul işten çıkıp. Pulun 14 kemi var ki. 14 milyon som kem bu. 14 milyon kemi var. Kilişle de. Ha, ki. Maksat sot, şeker. 5-600 bin, 1 milyon yakın. Karal mıydı? 14 milyon som kem var. Nuhalası kilin topu alışke, şıkkavazlara ki satıladı. Ki, nuhalası. Bolası zor eden de gelirler ki. Kilişlerip, yeni hem kilişlerip belirler değil ya. Telefon kolorası da olaman da genge. Görünüşüne köptürsler, zor eden hakikatte. Böylece kastırıp de mal. Sağlamlı gibi bilinip durdu. Halese sağlam. Üllerin gibi bir şikayet sıkıp göstermezsen bolası eti basın. Bolası zor leken. Bolası tolaya da ulan halese. Tolap gider de. Kere vasıtayana bir iki ay yemezsek ya. Yine hem zor olup gider. Hakikaten sütün pulunu çıkan orada şık bolası. Telefon kolorası da bana. Görüştürüşünü gördük. Malumatlar sonra bulduk. Öntür. Pul ayıtıldı. Öntür yem değil. Öntür. Öntür değil de. Öntür milyon somken bu. Gelişler. Xolosa kelishlarda telefon qila olasizlar, bolasi zo'ridan ekanligi, novosidan mashinaki bolasi kuchli ekan. Bu endi bolasini o'zi tushundim, xolos novosi. Ularda ham bolalari zo'r ekan. Buniki novosi endi. Xolosa kelishlar, telefon qilsalaring, hammasini kelishilgan holda telefon qilib arzon qilib olib qo'yinglar. Olaparoda deganlarga olaparoda. Endi hozirgi kunda dollarimizni 1 million 135 ming so'mdan hisoblasizlar. Endi dollarga ayt demoqchi bo'lganlarga shu hisoblasangiz chiqaradi. 1 million 135 ming so'm 100 dollarimiz bo'lyapti. Endi savob beramiz sizlar. Mana shu bolasi shvetadan boshladik, sog'ishdi. Birinchi shuni ko'rsatdi. Birinchi bo'lib shuni ko'rsatganmiz o'zi. Shuni ko'rsatganmiz. Bolasi lekin yaxshi katta bo'lyapti ekan, to'g'risi. Uzunligiga qarasalaring, yaxshigina molligi bilan turibdi, uzun bo'ladigan bilan turibdi. Boshladik sizga sog'ishdi mana birinchi bo'lib shundan. Anaqa ko'rsatib bersak. Napollar yaxshigina. Chiqishlarini ko'rasizlar, napollar joyida. Qo'llasan shunaqa chiqadi. Mana. Ko'rsatib beraylik, keyin uzoqdan ko'rsatamiz. Ko'rasizlar, chiqishlarini ko'rsizlar. Uzoqdan yuvoshligini mana ko'rib qo'ysizlar. Yuvoshligi lekin yuvosh, haqiqatda ko'rinib turibdi. Yaxshiligi. Bolasi dadilidan. Bolasi yumshoqligi yumshoq, chiqishlari zo'r. Erkak ayol tanlasa mo'jiza. Tanlamaydi. Bemalol. Erkak kishimi, ayol kishimi sog'sa ham parvo qilmaydi. Xo'ta ham yuvosh. O'zimizni mesni qop qora sigirlardan. Telefon qilarasizlar, kelishlar. Ozgina savob beryapmiz. Yuvoshligini, chiqishini bilgan. Kelishlar, xolos, pullar aytildi. Bolasi lekin yaxshi sigir bo'ladi, to'g'risi. Yana bir boshqacha sigir o'zingiz. Endi navbat buning savob beramiz. Ha, men shuni savob. Biz og'irdan ham bolasini olmasdi. Endi bu suti ko'p deganlarga suti ko'pidan. Menimcha eng ko'pi shuniki bo'lsa kerak. Aga qonun to'qlab baqsa 13-13 dan beradi. O'zi yapaloqligidan o'z ko'rindirdi beli. Belini ko'rsalaringlar. Beli ham katta mol. Sut ishlayman deganlarga sotaman deganlarga mashg'ulotlar shunda. Sigirimizni ham boshladik. Nozik-nozik savol beramiz. Buning hozirgi sut ustiga. Mana pullar zo'r ekan buniki. Mana pullar zo'r ekan. To'lasa shunaqa chiqadi? To'rodan aka. Mana bu tomonini endi deb qo'ydim, ko'rsatgan. Yotishlar napollari zo'r, yuvoshligini endi uzoqdan ko'rsatib qo'ysak, uzoqdan ham ko'rinishini ko'rsalar, yuvoshligi ham zo'r ekan janoblar. Birpasni to'ldirib qo'yaman. Lekin napol o'ta kuchli ekan. Yumshoq. Yumshoqligi, ashu yumshoqligidan ham menimcha zo'r chiqyapti shekilli janoblar, chiqishini ko'rdingizlar. Ishlayman deganlarga mana yuvoshligini ko'rdingizlar, yuvosh. Xolosa bu ham ayol kishi erkak kishi tanlamaydi. Tanlamaydi. Tanlamaydi, hech qaysi mol tanlamaydi. Lekin sutchuklar tez ekan deyik. Sog'ishni bilmaydi odam ham menimcha sog'ib qo'yadi o'sha mol. Ha? O'ta naqa ekan. Sutchuklari yumshoqligi zo'r ekan. Sog'ishni bilmayman deganlar ham mashina olsalar bir sog'ishni bilgan bo'lasizlar shunda. Oson ekan deysizlar. Endi navbat oxirgi molimiz. Buni o'z kallalariga metib bersalaring. Anur parodasi yaxshi molga o'xshaydi. Turi bircha janoblar. Uni toza xudo xolasa aka. Bolasi zo'r ekan. Yo, bolani zo'r beradi yoki bolasi haqiqatda tozasidan. Mana shuni ko'rsatamiz endi. Ularni ham yaxshi baqadi ekan janoblar. Boshladik. Chiqishlarini ko'rsak, mana buni ham. U yosh. Yosh bo'lib buni ham haqiqatda chiqishlari anulakidan qolishmayapti lekin. Xolosa to'lasan bir xil chiqadi. To'rodan ham bir xil. To'ralasan chiqishlarini ko'rsatib. To'g'ri. Chiqishlarini ko'rsatib, mana
chiqigina qo'llari zo'r hakikaten. Ha, muhimi mana to'rlasini chiqishi bir xil hakikaten. Yoshligini uzoqdan ko'rinishini ko'rib qo'ysizlarmi? Endi bu yosh, uzoqroq baqaman. Xohlasa sog'ib ichaman, bolalarimni ko'paytiraman deganlarga shu ma'lumimiz to'g'risi bolani ham zo'r beradi ekan. E? Ne, bir kamida bir 5 ta bolasini olsinglarmi? Oxirda tur. Oxirda tursa chiqarmaydi yomonlardan bular. Aka umuman qilta aytmaydi. Yosh bo'lgan qatta. Yog'lari endi o'zini oxirida ko'paytirish, ozaytirish o'zini. To'g'ri. Mana shu hozirgi berayotgan aytildi. Bu eng qizig'i bu qo'yilgan varianti ham bor. Esdan chiqib qoldi oxirida chini. Qo'yilgan, o'ri bo'lib yurmaysizlar qochib qolgan bo'lsa. Telefon qilib olasizlar mana shunga o'xshagan sigir axtarganlarga 4 ta sigirimizni ma'lumotni yetkazib o'tdik. Tanishmishlaringa videoni patlisa qo'yarsanlar yoki nomerlarda aytib olsalaring axtarganlarga yordam bo'ladi. Endi keyinroq ko'rayotganlarga bu videoda bu mollarga ulgurmay qolganlarga shunaqa sigirlar bo'ladi xolasa. Telefonlashib Telegram orqali gaplashsanglar bo'laveradi. Qiziqqanlarga telefon nomerini aytib qo'ying. 91li 117 117 0307 0307. Ko'rib turgan nomerlar aytib o'tildi. Telegramlar bor, yozsalaringiz ham javob beriladi, telefon qilsalaringiz ham javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Ha, bolalari zo'rini axtarib turganlarga shu kelasini juplab olinglar yoki shunaqa tavsiya qo'ysalaring, bolalari haqiqatdan bir-biriga ko'rib turishlar parakan. Bolalari ham, sigirlari ham. Kelasin bir-biridan qolishmaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.